o'tib ketadi. Anaqada qo'shingiz bemalol yuraveradi shekin. Anaqa. Anaqa qo'yamiz, mamaqa qo'yamiz. Protez. Bormi? Bormi? Men ham jahlim chiqaraman. Sal qolganda gaz balonga tiyardi, portlardi. Avtohalokat. Bir xonaga ham tushirib olingda. Avvalambor assalomu alaykum aziz obunachilar, azizlar va do'stlar. Sizlar Bek aka TV kanalida siz va Bek aka bilan birgalikda biz o'z video chiqishlarimizni boshladik azizlar. Bizning bugungi videolarimizda, ya'ni yaqinda chiqqan qaror, ya'ni kunduzi chiroqlarni yoqib yurish kerak degan qarorga nisbatan insonlarda, haydovchilarda fikri qanday bo'lmoqda? Nega ular nimadan norozi bo'lishmoqda? Biz shu video blokimizda bularning barchasini tushuntirib o'tamiz azizlar. Bir naqlga to'xtalib o'tishni joiz deb topdim. Ming marta eshitgandan ko'ra bir marta ko'rganing yaxshi deyishgan. Albatta, bu mashinalarni ko'ring, Toshkentda yurgan qanday mashinalar hozirda bunday vazifalarni bajara oladi-yu, qaysi mashinalar bunday vazifalarni bajara olmaydi azizlar. Videoni tomosha qilinglar. Albatta, hozirgi mashinalarni ko'rdilaring, bularning narxlari 50 ming dollar, 60 ming dollar, 70 ming, hokazo gapirilaveradi. Lekin bularning qurbi yetadimi ekan? Kimdirlarning qurbi yetadi bu mashinani olishga, kimdirlarning qurbi yetmaydi azizlar. Lekin agarda bu chiqarilgan qonunlar, bu hozir kunduz yoqib yurish kerak, o'qilish kerak degan qonunlar bizning O'zbekiston Respublikamizda ishlab chiqarilayotgan mashinalarga nisbatan o'z tajribasini, ishini, qonunini oqlaydimi? Agarda bu savollar sizni ham qiynayotgan bo'lsa, bu videoni tomosha qiling va o'z savollaringizga javob toping. Mana hozir farolarni yoqiradigan shoferlarning ahvoli mana yonib ketdi farolar. Sal qolganda gaz balonga tiyardi, portlardi. Avtohalokat. Farxonaga ham tushirib olingda. Вот автомобиль Cobalt.
Год выпуска 2018. Включенные фары наши расплавились. Сейчас другую покажем. Вот вторая фара. Тоже отражатель уже расплавился. Что дальше делать? GM нам фары поменяет? Или премьер-министр свой приказ отменит? Ойлаб чиқаряпти бу сим бор-ку, сим жонивор, а, тўғрисизми? Сим жонивор ҳар куни ериб кетяпти-ю бу. Нима қилиш керак буни? Бу маслаҳат беринглар. Бу симлар ериб кетяпти, мана ламчикилар ериб, мана машиналар ёниб кетади деяпти, мана симларни ҳар куни алмаштирамиз мана симларни. Нима қилиш керак? Учун бўлмаяпти-ю. Қонунни чиқаряпган одам ўзи пулига сотиб оламикин, ламчикани ё шопира оламикин? Nasal Alloh qasi qarasi bo'lamidi bizani qilimimizga to'g'ri kelmaydi-yu bu narsalar. Men bunaqa o'ylamasdan qonun chiqarib tashlashyapti. Kunni issig'ida faralar erib ketyapti-yu, lampochkalar erib ketyapti mana. Kuniga 2 martadan almashtiryapmiz. Chorasi bo'lsa bunda ko'ringlar. Qo'llab ko'ringlar. Albatta barchamiz xafa bo'lish yo'q dasturini ko'rganmiz va tomosha qilib boramiz. Uning dasturlaridan birida Javlon Shodmonov ham o'z rollarini ijro etgan, buni ham ko'rganmiz. Lekin yaqinda tarqalgan videoga qaraganda Javlon Shodmonov Chorni PR loyihasini ishlab chiqdi degan xabarlar tarqaldi. Chunki xafa bo'lish yo'q dastur bilan ham o'zicha razbor qilgan qandaydir. Va xuddi shunday razbormi yoki hazilmi, komediyami yoki hakamlikka nisbatan bir ko'rsatuvda hakamlik qilayotgan paytida o'yin qaroqlik qilishmi deymizmi buni? Bilmadim, lekin bir shapaloq qo'yib yuborsam o'zingga kelib qolasan degan gap ma'nosida gapirganmi buni? Xullas, videoni tomosha qilinglar va Bravo jamoasi bo'lgan holatni ham ko'ringlar. Sochingiz yaxshi turibdi, normal turib sochingiz endi bo'ldi, taravurish shart emas endi. Normal turibdi soch. Jim turing. Endi normal turibdi deymi? Normal. Men ham jahlim chiqaraman, men bilan bitib turaman hozir. Shapatdan beraman hozir. Kim bilan? Kim bilan? Men bir bilan. Hurmatli Instagram muxlislari, biz hozir ikkita xalq xopizi. Qondoqda bo'lsin suv, shunga o'tiribmiz. Juri asosimiz. Mana o'tiribdi xopiz. Mana buni ko'rgan, mana buni. Qani? Ko'rding seni? Azizlar, milliy kinoimiz, milliy kinoimizga bo'lgan e'tibor yoki bir oldingi ishlangan kinolarimizni ko'rsak, bir yanada ko'rgimiz keladi, yanada shavqimiz, zavqimiz keladi u kinolarni ko'rishga nisbatan qiziquvchanligimiz hech qachon so'nmaydi. Va kechagina bir tushkun holat e'lon qilindiki, Yayra Abdullayeva 9 yoshida dunyodan vafot etdi degan xabar tarqaldi va internet larzaga soldi bu xabar. Albatta bu xabarlarni eshitgansiz, ko'rdingiz, lekin biz bunday videoni uchratdikki, shunday videoni ko'rdikki, Yayra Abdullayevaning so'nggi kunlarida yozib olingan video ekan bu azizlar. Agarda qurbingiz, vaqtingiz yetsa, bir 30 soniyaga vaqtingizni ajratingda shu inson haqqi hurmatiga duo qilib qo'ying azizlar va videoni tomosha qiling. O'tib ketadi. Anaqadan qo'shingiz bemalol yuraverasiz keyin. Ananaqa qo'yamiz, mamaqa qo'yamiz. Protez. Протез қоямыз. Бір мәтті ойлай бермесеңіз болмайды екен Фаршат бегімді. Да қалыс. Өлі бай екілі деген болса бармай емес. Өлі бай. От тұрып ойнасыңыз да мәйлі. Өшенді жиында болды. Сөздәрі есіз да. А, Ярифа? Сөздәрі есімді. Молодесіз. Biz sizlar uchun ishlaymiz, sizlar uchun harakatdamiz deb ko'proq bu iboralarni ishlatamiz, chunki sababi nimagaki? Sizlar tomonidan bo'layotgan talablar, takliflar barchasi bizda ko'rib chiqiladi va o'z ishini tez fursatlarda oqlaydi. Va shunday talablardan biri ibratli hikoyalar, ibratli videolarni ko'paytiring, hurmatli admin, bu sohalarda ko'proq ishlashingiz kerak degan talab va takliflarni ko'rib chiqdik va bundan juda ham xursand bo'ldik. Chunki nimaga? Bizning xatoimizni, bizning kamchiliklarimizni ko'rib, bizning yuzimizga aytayotgan insonlar haqiqiy yaxshi insonlardir. Va bu yaxshi insonlar uchun biz doimo harakatdamiz. Va bugungi dasturlarimizda bunday ibratli hikoyalar va ibratli videolarni ko'paytirdik.
Albatta sizlarning talablaring va takliflaringga binoan azizlar. Marhamat tomosha qilinglar, o'z xulosalaringizni, o'zlaringizga kerakli bo'lgan ibratli ma'nolarni, so'zlarni o'zlaringizga olib qolinglar va like tugmasini bosishni unutmanglar. Alloh meni bandamdirmikin? Erta oxiratda daryohiga nima deb yuz bilan boraman? Payg'ambar alayhissalom meni musulmon ummatimdirmikinlar? Mana ahvolim nima kecharkin deb shu dardi yo'q insonni qalbi agar bo'lmasa, unga jasad hayfas deydi. U bekor ketdi u jasad. Dunyoda yashagan paytda peshonasini sajdaga qo'yib, 5 mahal namozini o'qimadimi? O'sha inson o'lganda unga o'raladigan kafan hayf uol ketdi degan ekan. Kafanni alhamdulillah bir qimmat baho tuxoba yo barqutdan qilmaydi. Eng arzon mato. Bizarning haqiqiy kiyimimiz u. Aldanmaylik bu dunyoda. Mana bu ne'matlarga aldanmaylik, buni ertaq so'raydi. Mana bu sharoitlarga aldanmaylik. Bugun bu a'zoga aldanmaylik. Men undoq qoraman, men bundoq qoraman. Erta jasadni shundoq kafanga o'ra turib qabrga tiqish bilan yetta bu jasadimizni xaridorlari bor ekan. Nimalar? Qabrni qurtlari bor ekan. Vo xudoim bizga bir lahm ne'matni berdi, go'shni berdi deb hammalari atrofdan yopishib kelar ekan. Sen dünyada en kuvvetli bugün bu sengen, o şey kurtlarını kiştişlik kendi darmanin kom. Sahlimni Abdullah Tusları şundaydı. Künladı burada Toha menge, seni yaratken zatını eslemiysen mi? Zikir kımıysen mi? Hani kılıp zikir kılın? Toha'm aittı, köşe yenge yatıp, tiliğini kımlatmazdan üçümette Allahu ma'i, Allahu nazirun iley, Allahu şahidi, Allah men bilen birge, menge karab durupdu, Allah menin güvahım degin, tiliğini kımlatmazdan. Dilim bilan aytib qo'ysang bo'ldi. 3 kun aytdi, odob bo'lib qoldi. Tog'am endi shu so'zlarni 7 martadan qaytardi. Buni ham qaytardi. Tog'asi 11 martadan aytdi. Ozozdan, sekin-sekin, lekin davomiy. Uch aytadi, 3-chi kechada dedi. Mana shu 11 martadan aytayotganim 3-chi kechasida meni qalbimga zikrning muhabbati kirib qoldi. Alloh bu muhabbatni bergandan keyin inson endi bu zikrdan ajralmaydi. So'ngra tog'am aytdi, "Ey Sahil, Alloh sen bilan Allah karab durupdi. Allah güvah senge. Şunu kısıksın. Günah kılasan mı? Günahlardan ihtiyat bulmayın. Sizler Bek Ake TV kanalda buldunuz ve Bek Ake bilan birgalikda şu vaqt davomida ko'rdingiz, kechirdingiz, ozgina joyida xursand bo'ldingiz, ozgina joyida xafa bo'ldingiz va bundan albatta uzr so'rab qolamiz azizlar. Bizning kanalimizga agarda siz birinchi marotaba kirib, birinchi marotaba tomosha qilayotgan bo'lsangiz, obuna bo'lish tugmasini bosib qo'ysangiz va yonidagi qo'ng'iroqchani ham bosib tursangiz, albatta bizdan chiqayotgan videolarni ko'rib borishda davom etaverasiz. Va agarda videolarimiz yoqqan bo'lsa, o'z like-laringizni bosing. Va do'stlaringizga ham ulashishni unutmang azizlar. Sizlar Bek Aka TV dasiz, Bek Aka bilan birgalikda barchasiga guvoh bo'lamiz. Xayr, sog' salomat bo'ling.